Assalomu alaykum. Prime TV kanaliga xush kelibsiz. Qur'oni Karimda zikr qilingan Zulqarnayn bilan Makedoniyalik Aleksandr bir tarixiy shaxsmi yoki boshqa-boshqami? Mazkur savol avvaldan ko'pchilikni qiziqtirib kelgan. Haqiqatan ham ushbu nom bilan bog'liq bo'lgan ikki tarixiy shaxs haqida noaniq, bir-biriga zid bo'lgan ma'lumotlar talaygina. Biz bu masalaga oydinlik kiritish maqsadida mavjud bir qator manbalar asosida ma'lumotlarni keltirib o'tamiz hamda bu jumboqni atroflicha tahlil qilishga urinib ko'ramiz. Dastavval Makedoniyalik Aleksandr shaxsiga qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, u qadimgi Makedoniya tarixidagi Aleksandrlarning 3-chisi bo'lib, Buyuk Aleksandr nomi bilan shuhrat qozongan. Miloddan avvalgi 336-323-yillarda hukmronlik qilgan Yunon Makedon davlat podshosi. Buyuk Aleksandr miloddan avvalgi 356-yilda tug'ilgan. Yunon faylasufi Aristotel qo'lida tarbiyalangan. Taxtga o'tirgach, miloddan avvalgi 336-334-yillarda Makedoniyaga tutash bo'lgan davlatlarni, shuningdek, Yunonistonni o'ziga itoat ettirgan. Miloddan avvalgi 334-325-yillarda sharqqa yurish qilib, ko'p mamlakatlarni, hatto bizning diyorimizni ham qisman bosib olgan. Miloddan avvalgi 323-yilda Bobil shahrida vafot etgan. Makedoniyalik Buyuk Aleksandr sharqda Iskandar Maqdoniy va asosan Iskandar Zulqarnayn nomlari bilan mashhur bo'lgan. Endi Qur'oni Karimda kelgan Zulqarnayn shaxsi haqida to'xtalib o'tamiz. Zulqarnayn qissasi Qur'oni Karim Kahf surasining 83-101 oyatlarida zikr qilingan. Jumladan shunday deyilgan: Alloh taolo Zulqarnaynga yer yuzida hukmronlik, mol va dunyo, askarlar va boshqa katta imkoniyatlarni bergan. Alloh unga hukm yuritish, binokorlik va obodonchilik, davlatni mustahkam tutish kabi ilmlarni o'rgatgan. Onda yana Zulqarnaynning safarlari haqida ham xabar keladi. Mag'ribga boradi, yo'lida uchragan qavmlarning Alloh yo'lidan uzoq bo'lib ketganlarini jazolaydi, mu'minlarni mukofotlaydi. Mashriqqa safari ham shunday kechadi. Borgan joylarining hukmronligi uning qo'liga o'taveradi. Mashriq tomonga ketayotganida ikki tog' orasida yashovchi biror gapni anglamaydigan qavmni uchratadi. Tafsir kitoblarida bu qavm turklar ekani aytilgan. Mazkur qavmning iltimosiga ko'ra Zulqarnayn ularni yer yuzida buzg'unchilik qiluvchi Yajuj va Majuj tajovuzdan asrash uchun temir va mis eritmasi qorishmasidan mustahkam devor qurib beradi. Zulqarnayn barcha yaxshiliklarni Allohning rahmatidan deb bilgan. Bunday xulq faqat haqiqiy mu'minlarga xos xulqdir. Demakki, Zulqarnayn mu'min va solih banda bo'lgan, Allohning ne'matlariga shukr qilgan. Mazkur solih bandaning Zulqarnayn deb atalishiga bir necha sabablar bor. Zulqarnayn arabcha so'z bo'lib, ikki qarn egasi ma'nosini anglatadi. Qarn so'zi shoh, asr, davr, avlod, biron narsaning eng yuqori qismi kabi ma'nolarni anglatadi. Yamanlik yahudiy Vahb ibn Munabbah aytadi. Uning Zulqarnayn deb atalishiga sabab bosh kiyimining ikki tomoni misdan qoplama qilinganidir. Ba'zi ahli kitoblar u Rum va Fors yurtlarini egallagan deyishgan. Yana ba'zi toifalar uning boshida shohga o'xshash narsa bo'lgan degan fikrni bildiradilar. Sahobalardan Abu Tufayl Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhuning shunday deganini eshitgan ekan. Zulqarnayn deyilishiga sabab uning mashriq va mag'ribga yetgani, ya'ni quyosh chiqish va botish tomondagi o'lkalarni zabt etganidir. Bizningcha ham shu oxirgi fikr to'g'ri bo'lsa kerak. Qur'oni Karimning 86 va 90 oyatlarda ushbu ma'no ta'kidlanadi. Yana Allohning o'zi bilguvchiroqdir. Aksariyat kishilar Zulqarnayn Makedoniyalik Aleksandrning sharqdagi nomi va ular bir tarixiy shaxs deb ta'kidlaydilar. Aslida ham shundaymi? Tafsir va fiqh mutaxassisi Imoduddin, ya'ni dinning ustuni deya sharaflangan suriyalik muarrix olim Ismoil ibn Kasir o'zining tafsirida bu masalaga boshqa bir olim qarashi asosida to'xtaladi va shunday deydi. Zulqarnaynni Rumlik deyuvchilarning dalillari kuchsizdir. Ikkinchi Zulqarnayn Rumlik Filis o'g'li Iskandar Maqduniydir. Onda kelgan Zulqarnayn to'g'risida muhaddis va muarrix Imom Muhammad ibn Abdulloh al-Azroqiy bunday deydi.
Undagi Zulqarnayn Ibrohim alayhissalom zamonlarida yashagan. U kishi bilan Baytullohni birga tavof qilishgan. Vazirlari Xizr alayhissalom bo'lgan. Iskandar Maqdoniyning vaziri esa Arastu bo'lgan va Iso alayhissalomdan taxminan 300 yil oldin yashagan. Iskandar Maqdoniy mushrik bo'lgan. Muhaddis va muarrix olim Jaloliddin Suyutiyning Tafsiri Jalolayn asarida kelishicha, ba'zilar Zulqarnayn Ibrohim alayhissalom zamonlarida yashagan va Ibrohim alayhissalom qo'llarida islomga kirgan deyishadi. Bu Iskandariya shahrini qurgan Iskandar Maqdoniy emas, chunki u mushrik bo'lgan va Zulqarnayndan ancha keyin yashagan. Oralarida 1000 yildan oshiq muddat yotibdi. Kelasini bitta deganlar ham bor. Masalan, Ibn Azir al-Komil va Ibn Hisham siyratlarida shunday kelgan. Zulqarnaynning ismi haqida aniq dalil yo'q. Bu haqda aytilgan gaplar dalilsizdir. Alloh taolo aytganidek, Zulqarnayn deyish bizga kifoya qiladi. Zulqarnayn yashagan davr ham tortishuvli masala. Ibn Kasrda kelgan Azroqiyning fikricha, Zulqarnayn Ibrohim alayhissalom zamonlarida yashagani to'g'risidagi xabarni to'g'ri deydigan bo'lsak, Abu Lays Samarqandiy tafsirida bunga to'g'ri kelmaydigan ma'lumot berilgan. Jumladan, dunyoning deyarli barcha joylarini bosib olgan 4 yirik podshoh o'tgan. Shulardan ikkitasi musulmon, ikkitasi mushrik, kofir bo'lgan. Musulmonlari Sulaymon alayhissalom bilan Zulqarnayn, kofirlari Namrud va Navxodonosor bo'lgan. Namrud Ibrohim alayhissalom zamonlarida yashagan mashhur podshoh. Zulqarnayn bilan Namrudning zamondosh bo'lishgani ishonchsizroqdir. Qur'oni Karimda nomi zikr etilgan 3 shaxsning payg'ambarligi bahslidir. Ular Luqmon hakim, Hazrat Xizr va Zulqarnaynlar. Jaloliddin Suyutiyning tafsirida Zulqarnayn solih kishi, odil podshoh bo'lgan, payg'ambar bo'lmagan deyilgan. Zulqarnaynni payg'ambar deb hisoblaydiganlar ham bor. Jumladan, turkiyalik islomshunos olim Mustafa Osim Ko'ksol o'zining payg'ambarlar tarixi kitobida Zulqarnaynni ham payg'ambarlar qatoriga kiritgan. Lekin Zulqarnaynning payg'ambarligini inkor etuvchilar ham bor deya izoh beradi. Hazrat Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu'dan payg'ambar bo'lganmi deb so'ralganida, u kishi farishta ham, nabiy ham emas, balki odamlarni to'g'ri yo'lga boshlagan Allohning bir solih bandasi bo'lgan deb javob berganlar. Ko'pchilik shu fikrni to'g'ri deb hisoblaydi. O'rta asrlar musulmon sharqi adabiyotida Zulqarnayn simosi Iskandar Maqdoniy haqidagi boshqa turkum hikoyatlar bilan qo'shilib, ko'p sonli nasriy va shiriy asarlar uchun asos bo'lgan. 13-14 asrlarda, ayniqsa Movarounnahr va Xuroson adabiyot ahllari orasida xamsa yozish udum bo'lgan. Ma'lumki, xamsa beshlik degani, ya'ni 5 mustaqil dostondan iborat bitta yirik asar. Shu 5 bittasi albatta Iskandarga bag'ishlangan doston bo'lgan. Nizomiy Ganjaviyning Iskandar nomi, Xusrav Dehlaviyning Oynai Iskandari, Abdurahmon Jomiyning Xiratnomai Iskandari dostonlari shular jumlasidandir. Alisher Navoiy ham xuddi shu yo'lda xamsa bitgan va ichida Sadd Iskandari dostoni mavjud. Unda shoir Maqdoniy Iskandarni qahramon qilib oladi. Uning harbiy yurishlari, ustozi Arastu bilan savol-javoblari, suhbatlari, umuman olganda qilgan ishlari haqida so'z yuritadi. Dostonda Zulqarnayn so'zi uchramaydi. Iskandar bo'lib keladi va asosan Iskandar Maqdoniy yashagan davr tasvirlanadi. Savol tug'iladi. Nega doston Sadd Iskandariy deb nomlangan? Sadd devor degani va uni Qur'onga ko'ra Zulqarnayn qurgan. Alisher Navoiy dostonni Sadd Iskandariy deb nomlaydi, lekin bevosita devor haqidagi tasvirlarni bor yo'g'i 2 sahifaga joylagan. Unda kelishicha Iskandar devor qurdiradi. Devor xomashyosi asosan tosh bo'ladi va temir bilan mustahkamlanadi. Vaholanki, Qur'onda zikr etilgan Zulqarnayn devorni Yajuj va Majujlardan saqlanish uchun temir va mis eritmasi qorishmasidan quradi. Alisher Navoiy Iskandar Maqdoniy ko'chmanchi qabilalar hujumlariga qarshi O'rta Osiyo va Kavkazda qurgan devorni nazarda tutgan bo'lishi mumkin. Navoiy zamonida ham bu ikki shaxs haqida tortishuvlar bo'lgan albatta. Bu
to'g'ri. Zadda Iskandariy dostoni tarixiy asar emas va undagi voqealarga biz tarixiy hujjat sifatida qaray olmaymiz. Shoir Hamsaning qolgan dostonlarida, masalan, Farhod va Shirinda javonmard yigit, Layli va Majnunda afsonaviy oshiq, Sabbai sayyorda adolatsiz podshoh timsollarini tasvirlagani singari, Zadda Iskandariyda ham badiiy ijod mahsuli o'laroq buyuk va fazilatli podshoh timsolini yaratgan. Ya'ni ulug' shoir insonparvarlik va adolat haqidagi g'oyalarni yetkazishga aniq bir shaxs, Shoh Iskandar nomidan foydalangan. Badiiy ijodkor bunday usul qo'llashga to'la haqlidir. G'arb sharqshunoslarining aksariyati Makedoniyalik Aleksandrni Qur'ondagi Zulqarnayn deb hisoblaydilar. Zulqarnayn haqida yozsalar, qavs ichida Aleksandr Makedonskiy deb qo'shib qo'yadilar. Ayrim mutaxassislar ular boshqa odamlar. Zulqarnaynning Makedoniyalik Aleksandr bilan chalkashtirilishiga asosiy sabab arablarning Aleksandr ismini arabchalashtirib Iskandar deb atashlari bo'lgan deyishadi. Lekin Qur'onda ism aytilmagan, faqat Zulqarnayn tarzida kelgan. Shuning uchun Tafsiri Jalolayn kitobida Zulqarnayn bo'lib keldimi, faqat shunday atashimiz kifoya qiladi deyiladi. O'zbekistonda ham yaqin-yaqingacha maktab tarix darsliklarida, masalan 2001-yilda nashrdan chiqqan Abdujabbor Kabirov muallifligidagi 6-sinf jahon tarixi, 2007-yilda chiqqan mualliflar jamoasi Qamariddin Usmonov, Usmon Jo'rayev va Bo'rvoy Ahmedovlarning 5-sinf tarixdan hikoyalar darsliklarida Makedoniyalik Aleksandr nomi Iskandar Zulqarnayn tarzida ham talqin qilingan. Hozir esa unday emas. Keltirilgan manbalardagi ma'lumotlarda ilm ahli orasida 3 xil qarash bor ekani ma'lum bo'ladi. Bir toifa olimlar Zulqarnayn va Iskandar Maqduniyni bir odam deyishadi. Yana ba'zilari boshqa bo'lgan deyishadi. Uchinchi toifa olimlar hali bir to'xtamga kelishmagan. Bu 3 xil fikrning mavjudligi Zulqarnayn bilan Maqduniy masalasining aniq yechimga ega emasligini bildiradigandek ko'rinadi. Biroq Iskandar Maqduniy va Qur'ondagi Zulqarnayn haqidagi ma'lumotlarni qiyosiy tahlil qiladigan bo'lsak, ularni faqatgina faoliyat turi o'xshashligini, ammo e'tiqodi jihatidan o'rtalarida katta farq borligini anglash mumkin. Nima bo'lganda ham Makedoniyalik Aleksandr Allohning yagonaligiga ishongan mu'min emasligi, aksincha kofir bo'lganini hech kim inkor qila olmaydi. Qur'ondagi Zulqarnayn esa mu'min, solih kishi bo'lgan. Qolaversa Iskandar Maqduniy tarixi va undan keyingi tarix ancha yaxshi o'rganilgan. O'tmishda Zulqarnayn laqabli bir nechta podshohlar o'tgan. Zulqarnayn deyilishi ularning buyuklik darajasini ko'rsatgan. Maqduniy ham Zulqarnayn deb nom olgan bo'lishi tabiiy. Balki shuning uchun ham odamlar bu ikki shaxsni bir deb adashayotgandirlar. Va nihoyat, Zulqarnaynning kim bo'lgani, uning asl ismi haqidagi quyidagi ma'lumotlar bilan mavjud fikrlarga yakun yasaymiz. Muhammad ibn Jarir at-Tabariyning Jomi'ul Bayon tafsirida keltirilishicha, Zulqarnayn Misr ahlidan chiqqan bo'lib, uning asl ismi Marzubo ibn Marduba al-Yunoniy bo'lgan. U Yunon ibn Yofas ibn Nuh avlodidan hisoblangan. Abu Rayhon Beruniyning o'tmish xalqlardan qolgan yodgorliklar asarida esa boshqacharoq ma'lumot keltiriladi. Unga ko'ra, miloddan avvalgi 110-chi, milodiy 599-yillarda Arabistonning janubida Himyariylar podshohligi faoliyat ko'rsatgan bo'lib, hukmdorlari Zu deb atalgan. Zu arabcha Abu so'zining muqobili bo'lib, xo'jayin ma'nosini anglatadi. Zulqarnayn shu podshohlikning hukmdorlaridan sanalib, uning asl ismi Abu Bakr ibn Ifrikash bo'lgan. O'z qo'shini bilan O'rta Yer dengizi atroflari, Tunis va Marokash yerlarini zabt etib, Ifrikiya shahriga asos solgan. Shundan keyin bu qit'a uning nomi bilan Ifrikiya, ya'ni Afrika deb ataladigan bo'lgan. Uni Zulqarnayn deb atashlariga sabab saltanati Mag'ribdan Mashriqqa qadar kun chiqardan kun botargacha cho'zilgan edi. Xulosa qiladigan bo'lsak, Qur'onda nomi kelgan solih banda Zulqarnayn bilan Makedoniyalik Aleksandr boshqa odam. Aksar musulmon ulamolar shunga ittifoq qilishgan.
Bizdan talab qilinadigan narsa Allohning solih bandalaridan bo'lmish Zulqarnayn to'g'risidagi ma'lumotlarni o'qib o'rganib, Allohga shukr va ibodat qilishda, berilgan ne'matlarni oqilona tasarruf qilishda va yana ko'plab amallarda u kishidan ibrat olishdir. Aziz muxlis, Prime TV kanalini kuzatishda davom eting.